Mana shunday fikrlarni bildirib o'tdi yurtdoshimiz. Ajoyib jangchimiz yana bir boyat o'taman. Bahodir Tillaboyev buning uchun unga minnatdorchilik bildiramiz. Va qadrli do'stlar, ushbu jangni kuzatishni boshlaymiz. Miraliyev, Sirdaryo viloyat vakili Boynazarov Andijon shahridan qizg'in jang. Imkon qadar jangni parterga olishga harakat qiladi deb taklab o'chimiz mumkin, chunki raqibi bazasi bevosita kickboxing aytib o'chimiz kerak va mana bunday paylarda zarbalar almashinuvida jang olib borish biroz qiyinroq kechadi. Ammo parterda ko'ramiz, kuzatamiz darhol ikkilik zarbasi va kutilganidek Boynazarov raqibini ko'targan holda hozir mana bunday takedown amalga oshirishga muvaffaq bo'layapti. Fantastika. Endi himoyalanish lozim. Va darhol ground and pounddan hujum kutib 3ta aniq zarba yo'lladi. Yana bir zarba diqqat bilan Shermetov jarayonni kuzatib boryapti. Yon taraflama nazoratga o'tkazdi vaziyatni Boynazarov. Azbek Mirkomilov, Nurullo Mirzayev diqqat bilan kuzatyapti. Mount holatiga o'rnashib oldi. Va endi yuqoriroq ko'tarib jarayonni davom ettirishga harakat qiladi. O'zining hududida jangni o'tkazishga qaror qildi va Mountdan mana bunday zarbalar va Abdufattoh Shermetov jangni yakuniga yetkazmoqda. Hakam juda to'g'ri xulosaga kelganligini musobaqa bosh hakami ham e'tirof etyapti. Jang uchun minnatdorchilik bildirmoqda Boynazarov va Bahodir Tillaboyev ham aytib o'tdim-ku degandek ishora avvalgi ishora qilmoqda hozir. Ha, qizg'in jang, qiziqarli jang. O'zini hududiga olib o'tdi bahsni va g'alaba qozonmoqda bu jangda.